Assalomu alaykum qadrdonlar, sizlar bilan Jumanazar Qishbakov. Demakki, bugungi videomizda sizlar bilan eng ko'p muvaffaqiyatli odamlarda ko'rgan va eng ko'p muvaffaqiyatsiz odamlarda ko'rgan odatim haqida aytib bermoqchiman. Ya'ni muvaffaqiyatli odamlarning odati va muvaffaqiyatsiz odamlarning odati. Har qanday muvaffaqiyatga yetaklovchi narsa nima yo, har qanday muvaffaqiyatsizlikka yetaklovchi narsa nima deganda, demakki fikrlashamiz. Birinchi o'rinda agar sizda negativ fikr bo'lsa, masalan, biznes boshlash qiyin degan yoki men uddalay olamanmi degan, meni qo'limdan keladimi degan har qanday shubha bo'ladigan bo'lsa, har qanday negativ fikringizni o'zingiz vaqt o'tishi bilan kuchaytirib borasiz. Har qanday pozitiv fikringizni, ya'ni men buni uddalay olaman, men buni qila olaman degan har qanday pozitiv fikringizni o'zingiz kuchaytirib borasiz. Qanday qilib? Demak, bizni hammamizda justification deydi inglizchada, ya'ni izoh berish degan narsa. Masalan, ingliz tilini o'rganish qiyin degan sizda fikr bor, negativ fikr bor va ingliz tilini o'rganayotgan paytingizda ozgina qiyin bo'lgan paytida o'zingizga o'zingiz aytasiz. Ko'rdingmi? Qiyin deb aytgandim-ku. Mana qiyin bo'lyapti degan fikr sizda keladi. Qachonki sizda shubha bo'ladigan bo'lsa, demak, ikkinchi fikr sizni mana shu fikringizni tasdiqlaydi. Yana keyin ozroq o'rganasiz, zerikasiz. Ko'rdingmi? Men ingliz tilini o'rgana olmayman deb o'ylagandim-ku deb o'zingizga yana bir marta tasdiq berasiz. Qachonki sizda shubha bo'ladigan bo'lsa, muvaffaqiyatsizlik to'g'risida, qandaydir bir muvaffaqiyat to'g'risida shubhangiz bo'ladigan bo'lsa, siz bu shubhangizni har kuni kuchaytirib borasiz. Shuning uchun siz o'zingizni fikringizda, miyangizda qanday fikrlar borligiga yaxshilab e'tibor bering. Agar sizda yomon fikrlar bo'ladigan bo'lsa, men eplay olamanmikan degan qiyin bo'ladi, narsani eplash qiyin degan fikrlar bo'ladigan bo'lsa, sizga har safar hayotingizda mana shunga o'xshash holatlar bo'ladigan bo'lsa, aytgandim-ku qiyin bo'ladi deb, aytgandim-ku bo'lmaydi deb degan fikr yana bir marta tasdiqlab, demak sizda kuchli muvaffaqiyatsizlik uchun tayyor blok tayyor bo'ladi. Ya'ni muvaffaqiyatga o'ta olmaydigan muvaffaqiyatsizlik bloki tayyor bo'ladi. Agar siz muvaffaqiyatli o'ylasangizchi, xuddi mana shu narsa bu yerda ham ishlaydi. Ya'ni men buni uddalay olaman deb o'zingizga o'zingiz qattiq ishonsangiz va nasib bo'lsa uddalayman deb, ya'ni umid qilib harakat qilar ekansiz, siz bir oddiygina narsani eplagan paytingizda ham ko'rdingmi, eplayman deb aytgandim-ku degan fikr yana bo'ladi. Ingliz tilini o'rgana olaman men bemalol, osongina o'rgana olaman desangiz ham xuddi shunday. Ya'ni o'rganishni boshlagan paytingizda nimadir narsa o'rganasiz, o'rgangan paytingizda ha, aytgandim mana o'rgana olaman deb aytgandim, mana uddalayapman, mana o'xshayapti deb turib, o'zingizga o'zingiz tinimsiz fikrlar berishingizning natijasida siz muvaffaqiyatga erishasiz yoki muvaffaqiyatsizlikka uchraysiz. Demak, bundan keyin siz o'zingizning miyangizda qanday fikrlar borayotganligi to'g'risida yaxshilab nazorat qilib, demak, imkon qadar ijobiy fikrlar, o'zingiz haqida ijobiy fikrlar yuritishga harakat qiling. E'tibor uchun rahmat. Agar kanalimizda, YouTube kanalimizda birinchi bor bo'lib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lish tugmasini bosib, demak, do'stlaringizga ham bunday ajoyib videolarni ulashing. E'tibor uchun rahmat.